Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? Qadrdonlar, yaxshimisizlar? Sog'misizlar, salomatmisizlar? Xudo xohlasa, Xudo buyursa, inshaalloh. Xudo xohlasa, o'zimga bir mos, o'zimga bir na qiz chiqsa, Xudo xohlasa, inshaalloh uylanjakman. Avvalo falan, Xudo buyursa. Shu bolamning boshini ikkataman deb, shu yaxshi qiz bo'lsa, shuni uylantirjakman shu bolamni. Assalomu alaykum obunachilar, yaxshilar, sog'misizlar, jonlari sog'mi? Xudo xohlasa, sevindik ukam bilan Damayaga kelganimni ko'rvadingizlar, ko'pchilik ko'rdi, prямой efirga keldim. Shu ukamizni boshini ikkatamizdan maqsadda chaqirdilar. Xudo xohlasa, shuni niyat etdik. Endi yaxshi qizlar bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, bog'lanasizlar. Endi o'zlari gaplashib, ko'rib, ko'rishib, xohlasangizlar to'y, ya'ni Xudo xohlasa. Nasib bo'lsa harakatdamiz endi, to'y harakatida. Uylanaman deb turibdi, uylanasan sen. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa. Inshaalloh. Gap so'zini butun ajoyib yigit lekin. Sog' bo'linglar.